Mahmud Murodov mehribonlik uyiga tashrif buyurdi. Bundesliga klubi Shomurodov uchun 15 million euro taklif qildi. Realning 21 asrdagi 10 eng yaxshi futbolchisi. Sportchilar ijtimoiy tarmoqlarda. Mahmud Murodov mehribonlik uyiga tashrif buyurdi. O'zbekistonlik yagona UFC jangchisi Mahmud Murodov hozirda yurtimizda bo'lib turibdi. Mahmud yangi yilning ilk kunida yurtimizdagi mehribonlik uylardan biriga tashrif buyurdi. Bugun yangi yilni mehribonlik uyida o'tkazdim. Bu yerda juda ko'plab quvonch, kulguni ko'rdim. Bor narsangizni qadriga yeting. Barchaga yaxshi kayfiyat tilayman. Yaxshilik qilishdan charchamang deb yozib qoldirgan Mahmud o'zining Instagram sahifasida. Bundesliga klubi Shomurodov uchun 15 million euro taklif qildi. Rostov klubi hujumchisi Eldor Shomurodovga Yevropa jamoalari qiziqish bildirishda davom etishmoqda. O'zbekistonlik futbolchining agenti Qahhor Mo'minovning so'zlariga qaraganda, Germaniya Bundesligasi klublarining birdan og'zaki taklif tushgan. Shomurodovni 15 million euroga sotasizmi? Ushbu taklif qaysi klubdan tushgani va bu taklifga Rostov rahbariyati qanday munosabat bildirgani hozircha aniq emas. Realning 21-asrdagi 10 eng yaxshi futbolchisi. Madridning Real jamoasi o'zining ulkan transferlarni amalga oshirishi bilan boshqa jamoalardan farq qiladi. Bu jamoa libosini qanday yulduzlar kiymadi deysiz? Ronaldo, Figo, Owen, Zidane, Puskas, Di Stefano bu nomlarni uzoq davom ettirish mumkin. Shunday bo'lsa-da ular orasidagi eng kuchli 10 futbolchini alohida qayd etishga qaror qildik. Ular bilan tanishing. Luka Modrić 2013-yildan beri jamoa tarkibida. Xorvatiyalik yarim himoyachi maydonda u qadar ham ko'zga tashlanmasligi mumkin. Biroq uning yo'qligi darro bilinib qoladi. Zidaning falsafasini ro'yobga chiqarishda eng muhim figuraga aylangan Luka klub tarixida abadiy qolishi aniq. Marcelo braziliyalik himoyachi Realning ketma-ket g'alabalariga shunchalik katta hissa qo'shdiki, uning ayni damdagi xatolarini o'ylab o'tirmasdan kechib yuborish mumkin. To'g'ri, ayni damda uning o'yinida pasayish kuzatilmoqda. Biroq uning avvalgi mehnatlarini qadrlamaslikka hech kimning haqqi yo'q. Carlos Casemiro braziliyalik tayanch yarim himoyachisi vatandoshlardan farqli olaroq mudofada kuchli o'yin ko'rsatadi. Qaymoq ranglilarning o'yini o'xshamasa ham, Casemiro so'nggi soniyalarga qadar o'z ishini to'liq bajargani bois muxlislar mehrini qozonishga muvaffaq bo'ldi. Karim Benzema yer yuzida birorta futbolchi Benzema singari tinimsiz tanqid qilinmagan bo'lsa, ajab emas. Bir tarafdan olib qaralsa, tanqidlarning ayrimlari o'rinli. Biroq Karim jamoa tarixidagi 4-chi o'rindagi to'prar ekanligini unutmaslik lozim. Bugungi kunga kelib Karim jamoaning chinakam yetakchilardan biri darajasigacha ko'tarilganini unutmaslik kerak. Claude Makélélé Zidane vatandoshini Chelsea'ga sotib yuborishgach, u haqidagi eng mashhur iqtibosni keltirgan edi. Motori yo'qib olingan Bentley mashinasini bo'yashning nima keragi bor? Darhaqiqat, aynan Makélélé'ning bir o'zi Figo Zidane oldida bemalol to'p surish uchun tayanch zonasini bir o'zi berkitishga qodir futbolchi edi. Zinedine Zidane uning murabbiylik borasida erishgan yutuqlari o'z yo'liga. Zidane jamoa libosini kiygan eng kuchli
texnika egasi unvonni hech kimga bermaydi desak, adashmagan bo'lamiz. Raul Real Madridning 21-asrdagi chinakam yuziga aylana olgan hujumchi haqida so'zlab gapirish mumkin. O'z o'yini bilan barchani bir necha onga sehrlab qo'yuvchi kamtaran yulduz jamoa uchun o'zini to'liq bag'ishladi. Jamoa unga abadiy shartnoma taklif qilganiga qaramay, sevgan jamoasining manfaatlari uchun Madridni tark etishga majbur bo'ldi. Mana buni sodiqlik desa bo'ladi. Igor Casillas uni o'qimishli bezori deb atashar edi. Tashqaridan sovuqqon va xotirjam ko'ringan darvozabon jamoasining g'alabasi uchun maydonda chinakam bezorga aylanar, deyarli iloji yo'q to'plarni olib chiqar edi. Yaqin o'tmishning eng yaxshi darvozabonlardan biri ayni damda sog'lig'idagi muammolar tufayli ekranlarda ko'rinmay qoldi. Serxio Ramos jamoa safida o'tkazilgan o'yinlari soni bo'yicha 4-o'rinda borayotgan Serxio bejizga El Capitano deyishmaydi. 628 ta uchrashuvda ishtirok etgan himoyachi 89 bor raqib darvozasiga yo'l topgan. Bir qarashda uning himoyachi ekanligiga ham ishonging kelmaydi. Ronaldo jamoa tarkibida eng ko'p gol kiritgan futbolchi, barcha zamonlarning eng yaxshi futbolchilaridan biri hisoblanishi hech kimga sir emas. Ortda qolgan 10 yil davomida Ronaldo Real Madridda to'p surgan deyarli barcha afsonalarning rekordlarini yo'qqa chiqaribgina qolmay, barcha muxlislarni ham o'ziniki qilib oldi. Afsuski, o'z faoliyatini Madridda tugatishni istamadi. Aks holda klubini barcha zamonlardagi eng yaxshi futbolchi deb e'lon qilish ham hech gap emasdi. Sportchilar ijtimoiy tarmoqlarda yangi olimpiada yilida ham mashhur sportchilarning ijtimoiy tarmoqlarga yuklagan suratlarini namoyish etishda davom etamiz. Conor McGregor 2020 yilda 3 jang o'tkazmoqchi. Bokschimiz Xoldorov yangi mavsumga shay. Sanjar Tursunov yangi yilni Surxondaryoda kutib oldi. Bektemir Meliqo'ziyev esa Qo'qonda. Jasur Boyqo'ziyevning kayfiyati 1000. Gruziyalik MMA jangchisi Liam Jojuva va uning issiqqina shubasi. Habib Nurmagomedov va fevral oyida oktagonga qaytuvchi Zubayra Tuxugov. Serena Williams hali faoliyatini yakunlamoqchi emas. Ronaldular. Aleksandr Usik mutola bilan band. Yashil qitada bo'lib turgan Novik Djokovic koala ayiq bilan suratga tushdi. Alina Zagitova va uning eng yaqin o'rtog'i Nursulton Ro'ziboyevning 2020 yildan umidlari katta. 2019 yil Bahodir Jalolov uchun ataldi. Yosh oila. Bo'shar xonim qovoq somsa pishiryapti. Elnur Abduraimov barchani yangi yil bilan muborakbod etdi. Rafael Nadal 2019 yilda rasman uylandi. Anjelik Kerber Gavayida hordiq chiqaryapti. Samvel Babayan o'zini boks murabbiyi sifatida sinab ko'rmoqchimi? Sportchilar oilasi Bastian Schweinsteiger va Anna Ivanovich, latviyalik maftunkor tennischi Yelena Ostapenko, Sardor Rashidov 2020 yilni Qatarda kutib oldi. Belaruslik tennis malikasi Arina Sabalenko parvozga shay. Dmitriy Shokin Tokio Olimpiadasi yo'llanmasini qo'lga kirita oladimi? Oppoq libosga burkangan Firuza Sharipova, Otabek Umarov, Murod Xon To'rayevni tabrikladi. O'zini juda yaxshi ko'radigan Mariya Sharapovadan selfi. Toni Fergyuson va uning kichik oilasi. Ahmedovlar, liboslarga gap bor.